Muxlislar, Sardor akamni ashaddiy muxlisiman. Xo'p, bugun konsertda niyat qilib qo'ydim, yuragimga tugib qo'ydim. Bitta qizda gapim bor, aka. Shu sizlarni yordaminglarda, Sardor akamni, siz yordamingizda agar taklif qilsak, nima deysiz? Ha, mana shu sahnada gapirmoqchiman. Voqea qanday bo'ladi? Shunisi qiziq menga hozir. Xo'p. Qizni nimaga taklif, siz nima, sevgi izhor qilmoqchimisiz yoki qo'shiq aytadilarmi? Dardingiz bormi ichingizda? Ismi nima u qizni? Ismi Go'zal, mana shu bugun tushgan konsertda, men bilaman. Qayerdasan, Go'zal? Go'zal Ashqar Barotaning Go'zal sahnaga chiqadi. Go'zal, agar rostdan go'zal shu yerda bo'lsa, bitta qarsak chalinglar, shu go'zal. Go'zal. O, ha, bularmi? O, молодец. Qoyil, qoyil, jasur. Go'zal Go'zalxon, beringlar, pochta bor keyin. Go'zalxon bilan, Go'zalxon keling sahnaga endi. O'zbek. Ana, ana. Ey, Qanday chiqadi? so'zlaring asal, sensiz menga afzal. Yoki boshqasini aytish kerakmikin? Qishlaring Kamon. baxtimni o'rmon, bilsang yiroq. Ey go'zal, so'zlaring asal, sensiz menga o'lim afzal. Arsaga chiqyapsizlar. So'zlaring kamon, baxtimni o'rmon, bilsang hijronda. Assalomu alaykum, Go'zalxon. Haqiqatdan go'zal qiz ekan, haqiqatdan. O'zi o'zbegimizni qizlari juda go'zal bo'ladi doim. Xush kelibsiz, Go'zalxon. Nima demoqchi edingiz endi bu? Go'zal, mana shuncha yil o'tdi. O'zim aytuvdim, senga syurprizim bor deb. Men seni sevaman. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Aka, men uchun shuni aytgan. Shuni bilgin. Sardor aka, Ha, nima deysiz? Rahmat aka, rahmat. Hop, bu yerda do'stlaringiz ham bor. Aka, hammasi o'zimizdan. Ha, Qashqadaryoda hamma поддержка lar bor. Sardor aka, akajon shu rahmat. Yuragimni dardini o'ziz ashula berib ayting, endi man uyalib Samandar aka aytib bersinlar, Sardor aka bir от души. Eshityapsizmi? Seni hech kim sevolmaydi meningdek deyaptilar. Bo'lmasa man bitta ashulamiz bor. Ozgina ssenariydan chiqib ketamiz bo'lmasa. Muhabbatxon singil, Go'zalxon singilimizga uylanasizmi? Unda oq noslar muborak singlim degan ashulamiz bor. To'y qilsanglar chaqiringlar, boramiz. Samandar aka bir birovga, lekin tekinga boramiz aka. Boramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap yo'q. Sardor, bu yog'i sizdan bo'lmasa qo'shilgan. Bo'ldi, mana shu qo'shig'imizni sizlar ijro qilib beramiz. Ketdi. 2 yosh. Har safar eshitib.